Ayt menga, ey oyna, kim eng go'zal bu dunyoda, hammadan ham ziyoda? Oh, malikam, go'zallar ko'p dunyoda, bir-biridan ziyoda. Sen ham go'zalsan, ammo sendan go'zalrog'i bor. Uning ismi Oppog'oy. Opog'oy, unga ham mana bunaqa kiyimlar yarashadimi? Yarashadi. Bu-chi? Bu ham opog'oyga yarashadimi? Albatta yarashadi. Bunisiga nima deysan? Bu ham opog'oyga yarashadimi? Yarashadi. Bu-chi? Yarashadi. Зато opog'oy Safo Marvadan kiyimni edi. Короче, seni yo'qotmasam bo'lmaydi. Chiroyimga yomon ta'sir qilyapsan. Sirpan bo'tdan.